Voy, man telefonimni yo'qotib qo'ydimda, qizlar. Man mashinani панорамный люк i borda, mana bu orqada mana bunaqada ikkita, mana bu сиденье da обогрев, massaji borda, lekin man orqada ham обогрев lar bor, кстати da, ikkita mana bunaqa katta ekrani bor mashinamni. Man что-то topolmayapmanda telefonimni-da. Bu mana bunaqa, mana bu bittamikin, mana bitta, ay, qo'limda ekan u telefon. Rimtiringlarga sizlarni. Yana bittasi chiqib olib, voy, Vyetnamda boshlandi, номер один bolalarga номер один гостиница lar yarashadi. Ensalarim. Hozir manga вообще-то chiqyapti tur paketlar. 1100 dollar. Nima deysizlar? Borib boraverish kerak emas. O'z именно ular turgan гостиница, ular turgan shahar, именно o'sha yerdan VIP, VIP anaqasi bu ham 1100 ekan. Nima deysizlar? Uchib boraverish kerakmi yoki jim o'tiraymi Toshkentda?